Yaxshi, Krishtianu faqat ha yoki yo'q deb javob bering. Keyin esa yolg'on detektoriga qarab rost aytyapsizmi yoki aldayapsizmi aniqlaymiz. Lekin rost gapirishim kerak, yolg'on ayta olmayman. Qani boshladik. Ismingiz Krishtianu Ronaldo dos Santos Aveiro'mi? Ha. Yaxshi boshladingiz. Hozir asabiylashyapsizmi? Hozirmi? Yo'q. 7-chi raqamni yoqtirasizmi? Ha. Detektorni aldashga urinyapsizmi? Yo'q. O'zingizni internetda hech qidirganmisiz? Ha, ko'p marta. Tarixdagi eng ko'p gol urgan rekordchi sizmisiz? Ha. Nechta? Rasmiy 835 ta video bilan. Fast food yeysizmi? Ko'p marta. Portugaliya jahon chempioni bo'la oladimi? Ha. Ha, bu muhim. Yo'q, futbolchilar shunday, lekin gollaringizni qayta tomosha qilasizmi? Ha. Qaysi zarbangiz eng zo'r golingiz deb hisoblaysizmi? Ha. Sizningcha Premier Liga dunyodagi eng qiyin ligami? Ha, albatta. Sir Alex Ferguson tarixdagi eng yaxshi murabbiymi? Eng yaxshi murabbiylar bilan ko'p g'alaba qozondik. Ularni ham eng yaxshi deb hisoblash kerak. Aynan bittasini tanlash adolatsizlik. Ha, bu ajoyib javob. 40 yoshda ham yuqori darajada o'ynay olasizmi? Faqat bitta so'z ayting. Ha. Gol urish rekordlaringizni hech kim yangila olmaydimi? Yo'q. Barcha zamonlarning eng buyuk gol uruvchisimisiz? Ha. Bu katta savol. Chempionlar ligasi medallaringizni Jahon Kubogiga almashtirgan bo'larmidingiz?